Dadaxon Hasan. She'rlar. Seni tanibmanki, mehrli xalqsan. Muallif shoir va hofiz Dadaxon Hasan tilidan she'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qiydi. Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Latish qizi Dizenterani eslab. Dunyo yasharmoqda inonmoq uchun, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Ey ahli mashaqqat, iqboli nigun, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Bu yurtda maydonga chiqarkan hamma va hal bo'lar ekan har bir muammo. Maydon bu yurt uchun sahna, drama, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Yomg'ir ham betinim quygani quygan, odamlar maydonda uygani uygan, qutlug' bir tuyg'uni tuygani tuygan, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Maydonda tug'ilib qahr muhabbat, zambarak o'qidek har kun har soat, gumburlab ketarkan haq va haqiqat, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Bir boqsang maydonda ko'rinmas hech kim, nogoh chayqaladi ko'chalar lim-lim. Inshaalloh bu buyuk inqilob dedim. Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Esini yo'qotib qo'yadi bir dam, umrida shuncha xalq ko'rmagan odam, shukurkim mavjuddir shunday bir olam, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Har elning o'zida o'z kushandasi, aralash kecharkan qahru xandasi, siz ey nafs, fisq, ig'vo, g'aflat bandasi, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Toleyin zulmatdan olgan osiyo, xayol suraverib tolgan osiyo, hamon arosatda qolgan osiyo, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Inchunun g'arbdir, bu mazlum sharq emas, Boltiq bo'ylari bu tirik ehtiros, ikki dengiz bunda qalqar basma-bas, Boltiq bo'ylariga bir kelib keting. Tush. Kecha tushimda yurtimni yov bosgan emish, dor tikib yov odamlarni ko'p osgan emish, yovlar ko'kragida o'q yoy qalqon taqqanmish, uchqur emish, yovqur emish, chunon chaqqonmish, askarmisan askar emish, chaqmoqday chaqnab, boshlarida dubulg'asi turibdi yashnab, ajab deyman, bu qanday yov, keldi qayondan, yomg'ir bo'lib yog'ildimi yoki osmondan? Otay desam qo'llarimda qurolim yo'qdir, tutay desam yaqosidan majolim yo'qdir. Nogoh mushtlarimni tugib yovga yondashdim, zora bir zarb ursam deya qulochim ochdim. Quloch ochdim-u nogahon yo tavba dedim. Shu on jur'atimdan o'zim pushaymon edim. Ajab, ko'z oldimda tanish yuzlar turardi, menga boqib mehr to'la ko'zlar turardi. Qiziq, ular bizning tilda so'ylashar emish, o'qib she'rlarimizni ko'p o'ylashar emish, hatto sevib qo'shig'imiz, kuylarimizni anglar emish barcha fikru o'ylarimizni. Ko'zlari ham biznikiday qoramtil qizg'ish, xullas bular o'zimizning odamlar emish. Namanganda mehr rishtalarin izlagan go'dak chunon talpingani kabi onaga, dardning xurujidan jon bo'lib halak yetib kelgan edim kasalxonaga. Shukr aylab Tangriga iltijo etdim bomdod chog'larida oyoqqa turib, chunki 3 kundayoq sog'ayib ketdim men bu yerdagi chin mehrni ko'rib. Yasir Arofatning deganlari: dangal jang qilmoqqa ne yetsin ukam, qilich yalang'ochlab tushsang maydonga, bilki erk jangida halok bo'lsang ham noming ko'milajak sharafga, shonga. Fashist degani ham dunyo talashib, avval ogoh etib, so'ng qilich tutgan, bu sur ajdarlarchi qurtday qalashib, tokay vujudimiz yutgani yutgan. Hali es tanimay seni tanidim, seni tanibmanki mehrli xalqsan. Hatto senga qahrin otsa-da har kim, sen mehr ko'rsatding, garchi nohaqsan. Sen ey aqli odob, mehribon elim, munchalar rahimga to'lib toshmasang, ey xotam avlodim, ey rahimdilim, mehr ulashmoqda haddan oshmasang. Men qanday chidayman, hatto yovga ham rahming kelabersa, tovlansa mehring, nahot seni yamlab yutayotgan dam ajdar og'zida ham kelmasa qahring. Sharq yulduzi jurnali 1991-yil yanvar oyi soni. Siz shoir va hofiz Dadaxon Hasan she'rlaridan bahramand bo'ldingiz. She'rlarni Ashurboy Bolqiyev o'qidi. E'tiborlaringiz uchun rahmat. 2026-yil 9-iyul.